İş qilib to'qonchi hammasini olib qo'sinda. Xonadonlarga tarqatishga sal uyalaman. Sinfdoshlarimning ko'pchiligi shu mahallada turishadi. Ayniqsa qizlar ertasiga Sardor, kechaga pirojidan yana bitta bo'lsin. Mabodo o'zing pishirmaganding. Qizlardan ham zo'r pishiribsan, ha? Deb mayna qilib qolishadi. Tezroq katta bo'lsam edi, ko'proq pul topib dadajonimni o'zimda bo'latardim. Jonlar ham qiynalib ketdi. Do'konchi hammasini olib qolgani yaxshi bo'ldi. Shu pulini sotilgandan keyin berish yomonda. Hamayli, ish qilib hammasi sotilib ketsin. Qaytaradigani qolmasin. Endi uyga borib, yana pishganini olib, boshqa mahalladagi do'konga borib kela qolay. Bu geçti, indeme yürüversek,
Oxir yaxshi bo'lmaydi. Dadasini bir amallab operatsiya qildirish kerak. Ertaga shirin bir pishiriq pishiramanda shifoxonadagi jarroh Azamat sunnatchi oldiga borib gaplashib kelaman. Axir uni ham otasi, onasi bordir. Pulni sekin qilib berishga ko'ndirib kelaman. Yo'q demasa kerak. Dadasi gaplashganlarida yalingilari kelmaganda men yalinsam u yer bu yerim kamayib qolmaydi-ku. Zora dardimni tushunsa. Oye, assalomu alaykum. Voy, va alaykum assalom, o'g'lim keldingmi? Oye, bitta do'kon hamma pishiqlaringiz oldi. Voy, rostdanmi? Voy, qanday yaxshi-ya. Ikkinchi listni pishdimi? Hali boshqa mijozlar ham kutib qoldi. Ularga ham berdim. Voy, shurin. Voy, shuncha masala uvol bo'lmasa bo'ldi-ya. Esimdan chiqib ketibdi. Bolam, rostdan kuygan hidi kelmayaptimi? Yo'q, oyijon. Doimgidek shirin. Axir ozgina kuygan joylarni o'zingiz kesib tashladingiz-ku. Menga qara o'g'lim. Agar do'konchi sal hidi bor deydigan bo'lsa, yozib bergan ham narxlarimdan sal arzonroq qilib bergan. Xo'pmi shular? Bir amallab hammasini sotib kelsang, ertaga puliga dadangga dorilarni olardik. Bo'ldi oyijon, tushunarli. Albatta hammasini o'tkazib kelaman. Tushunarli. Baraka topsin o'g'lim. Bo'pti, bora qo'y bolam. Endi chiroyli qilib bir napoleon pishiray. Ertaga doktor oldiga borib gaplashib kelsam yaxshi bo'lardi. Quruq borib kelish noqulay. Hanna yegan og'iz uyalar. Zora oxlarimga quloq tutsaydi. Axir uni ham ota-onasi bor-ku. Balki tushunib qolar. Rozi bo'lsa yaxshi bo'lardi. Kiring. Kiring. Keling. Assalomu alaykum. Azamat aka. Va alaykum assalom. Men nima, siz akangizmanmi? Azamat Sunnatovichman. Oy, uzr, Azamat Sunnatovich. Ne bo'pti, o'tiring. Xo'sh. Mana bu pishiriqlarni o'z qo'lim bilan pishirgandim. Og'zingiz tesin deb olib kelgandim. Shartmasdi. Muddaoga o'ting. Men sizni oldingizga davolanishga kelib turadigan Ahmad Obidovni ayollari bo'laman. Ha. Kim dedingiz? Ahmad Obidov. Yo. Eslolmayman. Mani yonimga juda ko'p bemorlar keladi. Hammasini ism familiyasini eslab qola olmayman. O'zi nima diagnoz bilan kelgandilar? Haligi oshqozonlarda yara bor degan ekansiz. Davolanyaptilar. Lekin borgan sari og'riq kuchayib boryapti. Shunga oldingizga iltimos bilan kelgandim. Ha. Esladim. Voy, Ahmad akani ayollarimisiz? Ha, erim ancha yillardan beri novoy bo'lib ishlaganlar. Siz ularga
operatsiya qildirishingiz kerak degan ekansiz. Yeringizni zudlik bilan operatsiya qilish kerak. Aks holda agar yara ochilgudek bo'lsa, uni qutqara olmasligimiz mumkin. Voy. Xudo asrasin. Shu masalada gaplashgani kelgandim. Erim qo'limiz kaltalik qilgani uchun ko'mayaptilar. Shunga ularga aytmasdan o'zim kelgandim. Erimning ahvollari borgan sari yomonlashib ketyapti. Hatto ba'zan ichlaridan qon ham kelyapti. Dilbar qayerga ketdi ekan a? Hozir kelaman dedi-yu. Chiqib ketganiga 1 soatdan oshdi. U bechorani ham qiynab qo'ydim. İş, rozg'or tashvishi deb bir de aç, bir de tok, şu dertini arttırıp aldım. Şu yaşım geçe, kesel bölgen adam yemezdim ha. Şu dert ahır alıp gitse gerek. Ahır, selken bir yıldan beri şu ahvalda yatamam. Ne tüzelmeyim ben, ne ölmeyim ben. Canım kıynelip gitti. Ey Xudayım, ayolim bilan bolamga o'zingiz sabr bergan. Ayol boshiga o'g'limni mushtdek boshiga tashvish bo'lib yotibman, a? Muddaoga o'ting. Mani vaqtim tig'iz. Hozir operatsiyaga kirishim kerak. Haligi o'zi operatsiyani narxi qancha bo'ladi deb so'ragani kelgandim. Qaysar erim ancha dedilar-ku, lekin aytmadilar. Yeringiz to'g'ri aytibdilar. Azamat Sunnatovich, bizda buncha pul yo'q-ku. Bu siz yozgan puldan 3dan 1i ham yo'q bizda. Agar bo'lsa, erimdan ayarmidim. Xo'p. Sizningcha men nima qilishim kerak? Ha? Har bitta bemorga o'zimni yonimdan operatsiya qilmayman-ku. Sizdan iltimos. Hozir operatsiya uchun uydagi bor pullarni olib kelib bersak-da, keyin qolganini sekin-sekin uzardik. Yana qochib ketishadi deb o'ylamang. Biroq haqqidan qo'rqaman. Uzr. Men nasiyaga ishlamayman. Agar narxini ko'rgan bo'lsangiz, qog'ozni menga bering. Bering. Kireyim. Azamat Sunnatovich, operatsiyaga hamma narsa taxtsizni kutyapti. Yaxshi, siz bilan u shirinlikni olingda, qizlar bilan hali choy ichasizlar. Xo'p. Xo'p. Agar menda boshqa gapingiz bo'lmasa, uzr. Meni operatsiya kutyapti. Vaqtim tig'iz. Xo'p. Rahmat. Aytgan pulingizni albatta topib olib kelamiz. Salomat bo'ling. Senda ha, nasiyachilarni juda yaxshi bilib olganmiz. Ishim bitdi, eshagim loydan o'tdi deb ketaverasan. Qarzsam ekan. Axir shuncha pulni menga qarz beraman deb navbatda turganlar bo'lmasa. Yana to'g'ri-da.
bosh vrach ham o'zi bo'lsa shikoyat qilib kira olmasam. Doktorlar bilan hazillashib bo'ladimi? Yana operatsiya paytida erimni alamini olmasin. Opamga telefon qilib ko'rsammikan? Har holda o'zlariga to'q turadilar. Bir yilda ikkita to'y qildilar. Jigarim ko'p, yo'qdi masala kerak. Opa, assalomu alaykum. Pocham, jiyanlarim yaxshi yuribdimi? O'zingiz sog'ligingiz yaxshimi? Ha, Dilbar, yaxshimisan senim? O'zing tinchmisan? Shu biroz tinchimiz yo'qolganda, opajon. Nima bo'ldi? Qizim to'ydan beri jim bo'lib ketdi. Nimasini aytasiz? Kuyovingizni oshqozon yaralari bezovta qilib, shular bilan ovora bo'lib qoldik-da, opa. Doktorlar tezroq operatsiya qilinglar, deb hech qo'yishmayapti. Qildirish kerak bo'lsa qildiringlar. Shunaqa qilmoqchimiz, opa. Faqat qo'limiz sal kaltalik qilyapti-da. Operatsiyaga ham anchagina pul aytishdi-da. Ha, hozir qo'lingiz rapcha kirsa ham, o'p tashlash uchun ham pul olishadi. Lekin menga pul umidida qilayotgan bo'lsang, ortiqcha pulim yo'q, singlim. Bilasan, yaqinda ikkita to'y qildim. Qizim ham, kelinim ham homilador. Ham beshik berib, ham beshik olishim kerak. Hoy, opa. Ha, o'zim pul so'rab qilganim yo'q sizga. Faqat sizni sog'indim. Ovozingizni eshitdi deb qilgandim. Sog'ingan bo'lsang, shirin bir pishiriq ina pishirib ko'rgani kel. Choy bilan shirinlik yeb gaplashib o'tiramiz, singlim. Ha, opa. Mayli. Salom ayting bo'lmasa. Xo'p. Toba. Shu opamni ikkala to'yda dasturxonini ham, qudalarniki torasini ham, pishiriqlarni hammasini o'zim ko'tardim. Loqal, shuni yuzini ham qilmadi ya. Endi kimga yalinaman? Erimni opa-ukalarga qilib ko'raymikan? Axir jigarlar-ku. Joni achishadi. Oyi, nima bo'ldi? Ana u doktor bilan gaplashdingizmi? Rozi bo'ldimi pulni sekin-sekin yig'ib berishga? Qayda bolam. Nasiyaga ishlamayman dedi. Hatto oborgan shirinligimni ham mensimasdan hamshiriligi berib yubordi. Endi nima qilamiz, oyi? Qaydam. Chida boshim qotdi. Xola, ammalaringga, amakilaringga telefon qildim. Lekin hech qaysidan pul chiqishidan darya yo'q. O'zing bilasan, qo'shnilarimiz ham bizga o'xshagan oddiy oila. Ularda buncha pul nima qilsin? Oyi, axir operatsiyani o'sha doktorning o'zi qiladi-ku. Chet eldan mutaxassis olib kelmaydi-ku. Nahotki qiynalgan oilalarga tekinga. Juda bo'lmasa kamroqqa qilmaydi. Agar men katta bo'lib doktor bo'lsam, hech qachon qiynalganlardan pul olmayman. Voy, o'zimni bo'lajak doktor bolam. Qani endi, sen katta bo'lguncha dadangni dardlari og'irlashmay tursa. Oyi, bolalar qanday qilib ko'p pul topadi? Biz shuncha ishlab turib buncha pul topolmayapmiz-ku. Qaydam bolam. Ular ishi ko'zini bilsa kerak-da. Dadang sog'lom paytlarida biz ham pulga zoriqmasdik. Yotib qolganlariga qiynalib qoldik-da hozir. Ayol kishini ming yugurib pul topgani bilan erkak kishini kitobgani barakali bo'larkan. Iloyim, seni ham qo'ling barakali bo'lsin-da, o'g'lim. Iloyim, baxtimga sog' bo'lgin. Yaxshilab o'qigin.
mı? Yaxşı, rahmat. Yaxşı borib keldingmi? Yaxşı o'tiribsizmi? Ha, rahmat. Ol. Oyi, mahallamizdagi do'konchi bor-ku? Ha. O'sha biz bergan pishiriqlarni sotib o'pdi, pulini berib yuboribdi. Voy. Juda yaxshi bo'pti, bolam. Yana pishiriq pishirasmi, oyi? Albatta, o'g'lim. Axir dadangga bundan keyin juda ko'p pul kerak. Dorilarni olishimiz kerak. Tirikchiligimiz shundan bo'lgandan keyin pishiraman-da, bolam. Uni ustiga ko'proq pishiriq pishirib sotmasak, dadangning ahvollari og'irlashyapti. Dori-darmonga ham anchagina pul kerak. Gapingiz to'g'ri-yu, ammo siz ham ertalabdan kechgacha gaz plitani oldida turaverib, joningiz qiynalib ketdi-da. Boshqa hunarim bo'lmasa, yaxshiyam dadam rahmatlik. Shu pishiriqligi o'qitgan ekanlar. Bo'lmasa, shuni ham qilmasdan nima qilardik, bolam? Balki menga ham o'rgatib qo'ysangiz, sizga ham qarasharmidim, oyi? Sen menga eng katta yordamni beryapsan-ku, bolam. Boringa shukr, o'g'lim. Oyi, ha, bu yil maktabni bitirib tibbiyot kollejiga kirib olsam, o'qishdan bo'sh vaqtlarimda men ham sizga qarasharmidim. Sen shundoq ham yordam beryapsan. Bolam, sen avval o'qishing kerak. Qani endi pulimiz ko'p bo'lganda seni repetitorga berib o'qitardik. Axir necha marta ximiya va biologiya fanlaridan olimpiadalarda birinchi o'rin oldim-ku. Shuning uchun ham kimyo o'qituvchimiz meni bo'sh vaqtlarda tekinga o'qityaptilar. Endi o'g'lim, sen dadangning oldilariga kirganda ovqatlarni ichib bo'lgan bo'lsalar idishlarni olib chiqqin. Men darrov idishlarni yuvib olaman. Xo'p, birodarjon. Bora. Oye! Oye! Dadamın kamyonları korkup gitti! Vay olmasam! Tez yordamga chaqir! Oğlum tez yordamga qo'ng'iroq qil! Alo! Kim bu? Alo! Azamat Sunnatovich sizga og'ir bemor olib kelishdi. Oshqozon yarasi ochilib ketibdi. Ko'ta ko'p qon yo'qotyapti. Sizga bir necha bor telefon qilib tusha olmadim. Yaxshiyam ko'tarib qoldingiz. Uf. Shu yakshanba kuni ham tinch qo'yishmaydi. Kim ekan o'sha bemor? Kim? Haliga o'tgan hafta shirin pishiriq ko'tarib kelgan ayol bor-ku, ularning erlari ekan. Ogohlantirgandim-a? Kelishibdi-da. Odamlarchi o'zi shunaqa tiqilgandek kelishadi-ya. Tavba qildim. Ana-anu, navbatchi vrach joydami? O'sha operatsiya qilsin. Bugun yoshroq yangi vrachimiz edilar-da, epla olmaymanmi deb qo'rqyaptilar. Lekin birinchi yordamni hammasini qilyaptilar. Uf. A, epla olmasa, shifoxonamda nima qilib yuribdi, a? Nima qilib yuribdi vrachman deb? Iltimos, bir amallab o'zingiz kela qoling. Bechora ayol tamom bo'ldi. Voy. Nima qilay, tamom bo'lgan bo'lsa? Nima qilay? Mana tug'ilgan kunimda dam ola olaymanmi, yo'qmi? A, haqqim bormi, yo'qmi? Xo'p, xo'p, yaxshi. Bechora ayolni puli yo'qda, puli bo'lganda uchib kelardingiz. Opajon, bosh vrachimiz bilan gaplashdim. Hospital uzoqroqda ekanda, hozir yetib keladi. Siz xotirlamang, xo'p, hammasi yaxshi bo'ladi. Mayli, rahmat. Xotirlamang. Baraka toping, iloyim. Doktor kelaman deganiga 2 soat bo'ldi. Thank you.
Yana nimaga qo'ng'iroqlayapsiz? Aytdim-ku boraman deb. Ketyapman. Voy ketyapman dedim-ku sizga. Ha, ucha olmayman-ku. E? Undan keyinchi, bunaqa sovuq niyat qilmang, tushundingizmi? E? Podadan oldin chang chiqarib. Xo'p bo'ladi. Bo'ldi. Operatsiyaga tayyor turinglar. Men borgunimcha hammasi taxt bo'lsin. Tushundim, Azamat Sunnatovich. Bo'ldi. Tavba qildim. Tamam, shunaqa bo'ladi, ha? Vaqtni o'tkazib, ziyofatdagi do'stlarni 2 soat kuzatmasdan tezroq yetib kelganda bemorning joni shunchalik qiynalmasmidi? Ishqilib doktor ulgurib yetib kelsinlarda, yana bitta ayol beva bo'lib qolmasin ilohim. Voy, doktor, keldingizmi? Uzr, sizni ham oddiq kuni bezovta qilib qo'ydik. Ishqilib yaxshi o'lib ketsinlar dedi. Doktorjon, ishqilib yaxshi bo'lib qolarmikanlar? Vaqtliroq harakat qilib, vaqtliroq olib kelish kerak edi. Ilojimiz bo'lmadi-da. Mayli. Siqilmang. Qo'limizdan kelgan hamma ishni qilamiz. Agar nasibasi uzilmagan bo'lsa, yaxshi bo'ladi. Ilohim, aytganingizga sabr. İltimos, yaxshilab qaranglar. O'g'lim. Ishqib umrlari uzoq bo'lsin. Tinchlikmi? Eringizni juda kech olib keldingiz. Endi bandalik. Nima? Siz olib qola olmadik. Yo'q, ishonmayman, yo'q. Ayyo. Hammasiga siz aytdorsiz. Oyimdan katta pul so'ramaganingizda bugun odam ertaroq olib kelgan bo'lardik. Hammasi sizniki bo'ldi. Bugun ham kech qolmaganingizda balki dadamni saqlab qo'ygan bo'lardik. Qolingni ole. Qo'polanchiligingni uyingga borib qilasan. Bu yer shifoxona. Kap-katta yigit yig'lashini qara. Nega dotlaysan? Ko'ramiz. Agar siz o'lganingizda bolangiz yig'larmikan? Yig'lamasmikan? Adeni sırıp kalamadık bana. Bu ne şöyle baklamız şimdi. O'g'lim. Dadam o'lgandan beri.
pulu bolam. Ol. Operatsiya bo'lgan bemorlarimizning ahvoli qanday? Shuni bilmoqchi edim. Uchala bemorimiz ham yaxshilar. Ertaga Sultonovga javob beramiz. Ha, juda yaxshi bo'pti. Sardor Ahmedovich, bugun ertalab bitta onaxonni olib kelishdi. Ahvollari jiddiy. Palata vrachi tekshirdilar. Zudlik bilan operatsiya qilishi kerak deyishyapti. Sizni ham bir nazoratdan o'tkazib berishingizni kutishyapti. Yaqinlaridan rozilik olindimi? Xolani hech kimi yo'q ekan, ijara uyda turar ekanlar. Qo'shnilari zudlik bilan olib kelishdi. Qaysi palatada yotibdini? Qani yuringchi. Assalomu alaykum, xola. Alaykum assalom. Bu onaxon ko'zimga sik ko'rinyapti. Qayerdan ko'rgan edim, ha? Nilufar, qani onaxonning tibbiy kartalarini beringchi. Onaxonni zudlik bilan operatsiyaga tayyorlanglar. Har bir soniya g'animat. Operatsiyani shaxsan o'zim o'tkazaman. Alo, assalomu alaykum hojon. Hozirgina katta operatsiyadan chiqdim. Bilasizmi, u bemor kimligini? Kim ekan, bolam? Esingizdami, men hushimdan ketib qolganimni. Bir ayol osh va sharbat bergan edi. Keyin u bergan anchagina pulga dadamni malakalarini o'tkazgan edik. Uchrashamiz deganingiz Alloh nasib qilgan ekan. Voy qilgan esingdan bolam. Voy. Sen shunaqa doktor bo'lib ketganmisan bolam? Onang hayotmilar? Allohga shukr, hayotlar, navaralar qurshovida baxtli o'tiribdilar.
Bilasiz mi xolajon? Siz tuzalib chiqqaningizdan so'ng onajonim olib kelgan dedilar. Bilma, ikki bug'i o'tiramiz dedilar. Endi xolajon, ijara uyini ham, yolg'izlikni ham unuting. Men sizni uyimga olib ketaman. Voy aylanay bolamdan. Aylanay bolaginamdan. Mani gapimdanmi? Tortib olishdanmi, mana shunaqami? Oye. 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 Qaydan bolam? Gapim esimdan chiqdi. Hech kimi yo'q ekan. Ijara uyda turar ekan. Qo'shnilar.